aleksandr ikkiga parijda bo'lgan paytda bu ham bir mistik tarixda xo'ja dmitriy karakozov degan odam birinchi suqasni qiladi podshoh bir payt shuna o'sha karako'zov chiqadida to'pponchada o'q uzadi podsho ushlab olib qo'lini qayrisa karako'zov hayratlanib nima dermish men sizlar uchun otdimku podsho sizlar uchun otdim ei shunchalik ishongan ha shuncha jamiyatga men sizlar uchun otdimku ey birodarlar dermishda o'sha karako'zovni nimasi bilan o'qi bilan bu rus terrorizmiga nima ochilib ochib berildi dostoyevskiy aytdiki bular ertaga hozir bitta ikkita odamni o'ldiradi bitta o'nta odam ertaga bular millionlab odamlarni o'ldiradi bilasizmi deydi millionlab u balshevizmni kelishini ellik oltmish yil oldin aytib berdi bu asar bu jamiyatni qarang u bu ministrni buyruqlaridan boshqa narsani o'qimagan odamda u jamiyat u kitob o'qimagan bo'lsa u jamiyatni fikrini bilmasa u portlaydigan bochka bo'lib turibdi o'sha paytda rossiya va terror boshlanadi birinchi terror birinchi terror akti o'sha aleksandr ikkiga parijda bo'lgan paytda bu ham bir mistik tarixda hayrat hayratxo'ja bir lo'liga endi ko'pchilik balki ishonmasligi mumkin bu bo'lgan narsada aleksandr ikki buni o'zi esdaliklarida ham boshqa odamlar ham yozgan bu tarixiy fakt bu yozilgan hmm. endi u aleksandr o'zini o'zi bu aleksandr ikki bu otasini davrida otasini davrida parij fransiyaga borganda bir lo'li bunga fol ochadida fol ochadi aytadiki shunda sen, sen senga yetti marta suiqasd bo'ladi va yettinchisida o'lasan endi o'sha payt ishonmaydi kulgiga olishadi haligi yani, birinchi e, nima bir ming sakkiz yuz oltmish oltinchi yil to'rtinchi aprel kuni student ya'ni talaba dmitriy karakozov degan odam birinchi suqasdni qiladi podshoga hmm. aleksandr ikki qarangki g'ayratxo'ja podsholar nikolay davrida shu darajada podshoni nimasi zo'r kuchli bo'lgan ekanki podshoh hatto qo'riqchisiz yurgan ekan o'sha i̇şte, saroydan tashqarida ko'chalarda qo'rqsiz yurgan ya'ni shunchalik qo'rqilgan shu дае jamiyat haligi bo'lganki podshoga sevgan sadoqat sadoqat hatto ko'ziga tik qaraolmagan aleksandr ham endi o'sha baribir o'sha davrni odami o'sha otasini nimasida yurgan odam o'sha kuni bemalol foytun aravada набережный bor ingliz qirg'og'ida bemalol aylanib yuribdi aylanib odamlar ham ko'p hamma podshohni ko'rib hamma haligi pavaza qilib xursand hamma bir payt shunday o'sha karako'zov chiqadida to'pponchada o'q uzadi podshoga qarab podshoga tegmaydi boshidan o'tib ketadi kimdir xalaqit berib qoladi deyishadi buni keyin osip komissarov degan odamga nima qilib qo'yishadi bo'yniga kimdir urib yuborgan ekan turtib yuborgan ekan to'pponchasini va dmitriy karakozov o'sha birinchi suiqasda albatta uni qo'lini darrov qayirishi qochadi u birinchi ushlab olib qo'lini qayirsa karako'zov hayratlanib nima dermish men sinlar uchun otdimku podsho sizlar uchun otdim shunchalik ishongan ha shuncha jamiyatga men sizlar uchun otdimku ey birodarlar demishda de. uni qo'lini qayirib a qilib keyin keyin o'limga mahkum qilishadi <laughs> tabiiy ha tabiiy tab endi yani e, keyingi suiqasbir e, tushunishim bo'yicha bu, bu ham birinchi terror ham rossiyadagi jamoat ha. joyida shohlarga birinchi birinchi nima uyushtirigan o'sha karako'zovni nimasi bilan o'qi bilan bu te, rus terrorizmiga ochilib ochib berildi nimasi yo'lini ochib berdi rus hmm. terrorizmini <laughs> e, podsho nima qilishi kerak ediki podsho o'sha işte, tezroq liberal nimalarni hmm. tezroq yok islohotni kere... tezlashtirib tezroq anov qilish kerak lekin u qilmatda bu ishni işte. hmm. bir ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yil keyin parijda suyiqasd bo'ladi yana parijga napoleon uch bilan uchrashishga borgan paytda e, ularga e, berezovskiy degan polyak otadi o'q uzadi otga tegadi bunda ham ikkinchi suiqasd bu otga tegadi podsho o'sha yerda ham tirik qoladi e, bu ikkinchi suiqas keyingi suyiqas o'sha oradan o'n ikki yildan keyin bo'ladi bir ming sakkiz yuz yetmish to'qqizinchi yil ucinchi suyqas bo'ladi bunda e, solovyev endi yangi o'sha nechayevni shogirdlari ya'ni nechayevni g'oyasi bilan katta bo'lgan yangi terroristlar paydo bo'ldi rossiyada nechayev <laughs> o'zi u keyin o'ladi bir ming sakkiz yuz sakson podsho o'lgandan keyin bir yildan keyin qamoqda o'ladi u qamoqdan juda uzoq qamoqda o'tiradi s yigirma yil o'sha salkam o'n niyatiga niyatga yetibdida o'zini bir maqsadiku shunday shunday u yoqda o'tirishim kerak shunday u yoqda o'tirib o'sha yerda qamoqda u o'ladi lekin yangi terrorchilar paydo bo'ldi ayratxo'ja bu judayam ko'p edi nimalar o'sha dostoevskiy bekorgaano yozmagan jinoyat va Caza. jazo o'sha i̇şte raskolnikovni bu o'shalarga tegizib yozgan u kampirni o'ldiradiku u kampir podshoh asi edida u <laughs> studentlarga yo'q nima deydi o'sha jamiyatni kayfiyatini ochib berganda <laughs> iblislar asari esa jamiyatni bilasizmi dostoyevskiy xuddi bashoratchi edi bashorat sifatida uni oldindan jamiyatni ogohlantirdi u yuqori taaqqo chunki bo'layotgan voqea hodisalar shunga ketayotgan e shunday u dostoyevskiy aytdiki bular ertaga hozir bitta ikkia ikkita odamni o'ldiradi bitta o'nta odam ertaga bular millionlab odamlarni o'ldiradi bilasizmi deydi millionlab u bolshevizmni kelishini ellik oltmish yil oldin aytib berdi bu asari bilan shuning uchun dostoyevskiy buyuk hisoblashadida dunyoda hmm. bu basharatomuz asari haqiqatdan qudratli asar o'sha paytda u asar muvaffaqiyatsizlikka uchradi dostoyevskiy o'sha asari u paytda juda ham haligi ko'pchilik uni tanqid qildi bu bo'lmag'ir narsa bitta anavi karako'zovni bir bir oddiy bitta ikkita o'q ok, e, nimasi yoki e, nechayevni bir jinoyati bir sслучайность nima deydi tasodif edi siz ja vahimo qilyapsizda bu asarni lekin tan olinmaydi lekin keyin ko'rsatdiki bu asar haqiqatdan buyuk ekan haqiqatdan oldindan bilgan ekan eng qizig'i yigirmanchi yillar e, bilasizmi dostoyevskiyga haykal qo'yapdida bolsheviklar o'sha lenin davrida o'sha haykal ochilgan kuni ertalab e, kechqurun kimdir yozib ketgan ekan iblislardan fyodor mixaylovichga minnatdorchilik iblislardan minnatdor <laughs> iblislardan mana sizga haykal qo'yishdi iblislar işte, <laughs> bolsheviklar aytib ketgan qarang e, keyin o'sha boyagi terrorchilar endi nima deydi hali to'g'ri hali terror e, terror sal pasayganday bo'lgandi lekin rahbarlarning o'sha omiligi nima deydi o'sha podshoning yonidagi baribir o'sha nikolaydan qolgan o'sha tizimda hmm. ko'pchiligi bir nima deydi u bir ilmi past dunyoqarashi past odamlarda rostdan hamular Kup, kroqdmaddolar ular ha, jamiyat kayfiyatini tushunmaydi bilmaydigan odamlarda e, masalan e, o'sha trepov degan odam ya'ni peterburg garoda nachalnik deyishadi ya'ni politsiya boshlig'i trepov bir kuni qamoqxonalarni ko'rib o'sha kuni kayfiyati yo'q edi trepovni bir kuni o'sha bir studentni talabani боголюбoв degan talabani o'sha hibsga olishgan ekan o'shani olib kelib qolishadi o'sha hovlida bo'layotgan voqeada боголyubov shlyapasini olmaydida bunga ta'zim qilmaydi trepovga trepov jahli chiqadida o'sha yerda qandaydir bir nima bo'ladi ikkalasi bir birini tushunmay qoladi orqaga yiqilib tushadi trepov keyin jahli chiqadida qamchilashni buyuradi qamchilanglarda bu jamiyatni qarang u bu, bu ministrni buyruqlaridan boshqa narsani o'qimagan odamda u jamiyat u kitob o'qimagan bo'lsa jamiyatni fikrini bilmasa u portlaydigan bochka bo'lib turibdi o'sha paytda rossiya bitta bitta olov bo'lsa bo'ldi pochka portlaydi bu o'sha olovni trepov qilib berdida боголюбовni qamchilatgandan keyin u butun studentlar ko'rib turibdi uni ketdi butun jamiyat portlagan hamma g'azabda va vera zasulich degan qiz yoshkina yani o'sha işte qiz to'ppanchoni oladida keladi trepovni otishga student student qiz yoshkina qiz trepovni otadi eng qizig'i deng trepovni dumbasiga tegadi o'q ok. hmm. <laughs> dumbasiga o'q ok tegadi lekin bu nima deydi mana shu o'q ok bilan haqiqatdan keyin yani ruslarni o'zi ham aytishadi mana shu o'q ok bilan revolyutsiyaga o'zi boshlab berildi rus inqilobiga inkılabı inqilobini ochib berdi mana shuni yana eng qizig'i bilasizmi g'ayratxo'ja sud sudi o'sha mashhur o'sha koni nimalar qatnashyapti zalda vip zalda anavi nima odam endi hali tiqilib ketgan odam oldingi qatorda kimlar o'tiribdi den fantastika ministr garchikov tashqi ishlar ministri garchakov ichki ishlar ministri endi butun jamiyatni haligisida o'sha bum nima deydi hozir masalan portlatadiku internetni bir nimalar portlat u portlatdi o'sha voqea butun shov shuv shov shuv hamma endi butun jamiyatni gullari generallar studentlar orqada o'sha qizni ustidan bo'layotgan sustidan nima bo'lyapti bu sakson a, bir ming yetti yuz o'sha yetmish to'qqizinchito'qinch vera zasulichni bilasizmi oqlashadi oqlashadi chunki halagilar ham o'sha generallar ham turib bir birini quchoqlab ketsa bo'ladimi oqlangan ha oqlangan hamma vera vera xursand hamma g'alati emasmi ha? g'alati lekin e, chunki ular o'sha narsani bosishi kerak edida boyi kayfiyatni buni o'sha podsho ham xohlagandida agar hozir verani qamasak ertaga yana boshlanib ketmasa yana de. bu aks ta'sir berdi verani oqlanishi boshlandi terrorlar teor ya'ni bu qandaydir davlatni zaifligini ko'rsatdi zaifligini ko'rsatdi davlat o'zini o'sha nima qila olmasligini bildirib qo'ydi va boshlandi teraktlar o'sha kiyevni ober prokurorini o'ldirishadi xarkovni gubernatorini o'ldirishadi juda ko'p ishlar bo'ladi stepnyak kraчинskiymi degan odam hozir adashmasam hozir esimdan sal nima bo'ldi a stepняk kravchinskiy va barannikov degan odam ular o'sha rus terrorchilarining işte, o'sha eng katta rahbarlari e, bir yig'ilishda aytishadiki şey biz eng kattalardan bittasini o'ldirishimiz kerak uchinchi otdel kam emas ko'p emas xuddi hozirgi nimanid nimani kgbni raisini o'ldirishda gapda yana nima deydi публично bularni dardi hayo faqat o'ldirish o'ldirisha qilih chunki ular aytadiki bularni o'ldirmasak boshqa iloji yo'q faqat o'ldirishimiz kerak o'ldiribgina yo'q qilamiz bularni yana nima deysdi haqiqiy terroristlar haqiqiy qag'ir terrorist yana nima deydi qarang ko'chada xalqni orasida bu nima deydi jamoat orasida o'ldiramiz ya'ni qilich bilan kallasini olish bir zarba bilan qilich bilan kallasinioib ya'ni qolganlar ko'rsin demoqchi ha qolganlar ko'rsin ya'ni ruhlansin bizdan deyapti stepnyak kravchinskiy bur atletei baquvvat bola edi barannikov ham ikkalasi tayyorlangan lekin qilich bo'lmaydi deydi qilich ko'rinib qoladi hanjar olihai o'tkir tig' hanjar e, o'sha nimani bechora mizinsevni o'sha mizinsev degan odamni haligi o'sha uchinchi tayniy politsiyani boshlig'i maxfiy politsiyani <laughs> boshlig'i ko'chani o'rtasida peterburgni ko'chani o'rtasida ustiga e, sakrab chavaqlab tashlaydi tea baqiyoda shuna sakrab pichoqni urib yana bir aylantirib oladi yani pichoq va tirik qolishga imonqodiradi tirik qolishga imkon qoldirmaydi va qochayotgan paytda quvadiku ularni barrannikov pistoleti otib qochib ketadi bular var tusmyd qo'lga tushmaydi qochib ketadi ikkita pistoletni olib olgan to'pponchani olib olgan kravchinskiyni o'ldirgandan keyin ikkalasi aravaga qochadiyu bu aravadan otib qochyapti haligilar quvayotganlar qochib İk... ketishadi ushlolmaydi ushlaolmaydi bu mana shu narsa ochib berdi keyin juda ko'p u yerda rahbarlar o'ldiriladi boshlanadi bum terroristik aktlar boshlanadi rossiyada